assalomu alaykum azizlar bu internation english school maktabining youtube kanali bugun biza international talabalari o'quvchilari bilan juda zo'r mazmunli suhbatni o'tkazdik biznesda hayotda muvaffaqiyatga erishish omillari haqida gaplashdik pul topish haqida pulni boshqarish haqida hayotda muvaffaqiyatga erishish haqida va undan juda ko'p yaxshi savollarga javob topmoqchi bo'lsangiz albatta bu youtubedagi videoni ko'rishni samimiy tavsiya qilamiz sog' bo'ling делай то что любишь люби то что делаешь и сделай так чтобы за него хорошо платили deymiz lekin hamma ochilgan ingliz tili maktablar internation bo'lolmayaptiyu motivatsiya bo'lgan hammasida nechta işte ochilib ketib nechta işte yopilgan o'quv markazlarini bilamiz to'g'rimi hozir trai qilib kalyanlarni chakib kerak kerak emas joyda playstationlarni o'ynab yurganlar bor lekin kimdir shu paytda кайлсина, эсейтсина, дарсина, башкасина Короче, век живи, век учись. Постоянно, постоянно саморазвитие. Всего три книги, которые поменяют вашу жизнь в хорошую сторону. Если вы купите и вы скажете, что вы пожалели, вы можете меня найти, я вам заплачу за эту книгу лично своими шкурными деньгами. Если Сляна Хайот или я что могу сгадать, Бемалол, Фейсбук, Телеграм, Инстаграм, Хасанакари, Диска, по Поиселен, Разум. xohlasa bugun bitta bo'lsa ham o'nta bo'lsa ham yuzta bo'lsa ham birday mehr bilan samimiy suhbatlarni tashkil qilamiz chunki bu yoqda mana yaxshi kameralar turibdi haqiqatdan ham internation jamoasi internation o'quv markazi o'zbekistondagi top kalibri baland brendi baland bo'lgan loyihalardan biri va biz bu sizlarni tadbiringlarda sizlarni markazinglarda yana bir marta qatnashayotganimizdan xursandmiz chunki oldingisida ustozlar bilan uchrashuvdik xudo xohlasa bugun sizlar bilan uchrashganimizda bir nimani gaplashamiz chunki sizlarni oranglarda mani o'g'lim ham shu yerda o'tiribdi kamron o kamron kamronд man o'zimni bolalarimga qanaqa yaxshi niyatlarim yaxshi orzularim yaxshi umidlarim bo'lsa siz mani farzandim o'g'lim yoki qizim bo'lsanglar sizlarga nimani tavsiya qilardim xuddi shunaqa tavsiyalar qilaman bu kitob siz uchun emas balkim bo'lajak liderlar uchun bugun siz savolni berganlarga mana shu kitobimni o'zim shaxsan hadya qilaman hatto manga yaxshi savollar kelgan bu savollar yaxshi lekin bu savollar bilan bir qatorda man o'ylaymanki sizlarni o'zinglarda bitta bo'lsa ham по ходу savolinglar bo'lsa sizni savolingiz bahona do'stlaringlar yaqininglar bu savollarga javob topasizlar kalibr loyihasini mana oxirgi paytlarda youtubeda ko'plab yoshi kattalar odatda bizani kuzatishadi brend bu ishonch yaxshi nom sizlar ham hozir kamida adashmasam o'n yoshdan o'n besh yoshgacha o'n yoshdan yigirma yoshgacha bo'lgan yoshlarimiz o'tiribsizlar mani ham farzandlarim eng yoshi mana kamron o'n uchga kirdi katta qizim yigirma ikkiga kirdi yigirma uchga kirdi yigirma ikki yigirma uch yosh xuddi shu farzandlarimiz ertaga o'zbekistonda hamma havos qiladigan inson bo'lishi uchun nima maslahatni bergan bo'lardim xuddi shunaqa sizlarga ham besh yildan keyin o'n yildan keyin yigirma yildan keyin zo'r bo'lishinglar uchun qaysi maslahatim qadrli bo'lsa bugun samimiy shu suhbatni qilamiz bir o'zimiz uchun bitta tanish olsak kimni otasi va onasi hayot qo'l ko'taringlar kimmi yo otasi yo onasi hayot emas mana mani otam o'tib ketganlar siz adangiz hayotmilar yo adangiz man ham siz bilan man bu savolni bejiz bermadim murod nazarov ham otalari yoshligida o'tgan to'g'ringlarda yorqin misol bor nesvan yoki mana toshkentni eng markazida yaqinda kalibr ko'rsatuvini ko'rgan bo'lsanglar to'rt million dollarlik restoranni asoschisi maqsad mansur u ham otasi katta bo'lgan lekin otasiz katta bo'lsada yaxshi insonlarni okrujheniyasiga borib yaxshi maqsadni qo'yib yaxshi ambitsiyalarni qo'yib eng zo'r portfoliyaga erishish mumkin bo'lsa ishoninglar siz ham erisha olasiz bizani ham otamiz o'tganlarga besh yil o'tdi man bilaman qanchalik otasiz yoki onasiz hayotda bir qanaqadir yo'qotgan odam biladi lekin sizlar baxtlisizlar otasi onasi bor insonlar hech qachon qarimaydi oshaning uchun xudo xohlasa man bugun sizlar bilan nasib qilsa o'zimni qizim o'zimni o'g'lim o'zimni ukam o'zimni singlim o'zimni jiyanim bo'lsanglar bitta bo'lsa ham qaysidir savolinglar qadrli bo'lsa o'sha savolga javob bera olsak o'ylaymanki xudo xohlasa samimiy suhbat qilamiz yana bir marta aytaman hammani k yig'ilishni poylamayman bu зачет qo'ymayman bemalol suhbat qilamiz bir soatga va'da berganman bir soat emas o'n ikkigacha vaqtim bor e, 12 emas 13 uchgacha soat 1 gacha vaqtim bor вдруг birdan keyin yana kimmidir boshqa rejalarim bor edi 1 soat emas yana ko'proq savollarimizga javob bersangiz xursand bo'lamiz desangiz, harakat qilaman va albatta sizlarga tavsiyam o'zinglar havas qilgan har qanday inson bilan nafaqat hasan aka bilan boshqa inson bilan oxirida vaqt bo'lsa ustozlardan boshqa mehmonlardan iltimos qilinglar yaxshi rasmga tushinglar nega общий rasmdan tashqari yaxshi havas qilgan insonlarni oldiga rasmga tushsanglar sizlarni 3 ta qadamdan keyin 5 ta qadamdan keyin 10 ta qadamdan keyin shu narsalar hayotingizga juda katta o'zbek olib keladi Mana oldimga zo'r zo'r yigitlar keladi zo'r zo'r o'g'il bolalar zo'r zo'r qiz bolalar keladi sizga o'xshagan insonni oldiga shogird tushmoqchiman sizga o'xshagan odamlarga men volontyor bo'lmoqchiman xizmat qilmoqchiman yaxshi insonlarni oldida yurmoqchiman deyishadi man ham o'zimi bolalarimga xuddi shu gapni gapiraman institutdami maktabdami litseydami universitetdami qayerda o'qishingdan qat'iy nazar bolam bitta yaxshi ibora bor важные годы nonga o'xshaymiz nonni murabboga botirsa murabboni ta'mi keladi nonni asalga botirsa asalni ta'mi keladi qaymoqga botirsa qaymoqni ta'mi keladi sumalakga botirsa sumalak lekin nonni suvga botirsa suv bo'ladiyu lekin tam kelmaydi lekin nonni mabodo garim doriga botirsa yarim dorini tamiga bu окружение sizlar qaysi joyda borib volontyorlik qilib hamma tamlarni nima qilgandan keyin keyin manga малиновый yoki manga gilosli murabbo yoqar ekan mana shu nimamni ekan degandek hayotinglarni topadigan paytinglar chunki nonni hamma joyda dasturxonga hali jemlarga botirgandan keyin ta'mini ko'rsanglar o'sha sizlar hayotinglarni предназначенияlarni topadigan paytinglar yaxshiligi uylanguncha yoki turmushga chiqquncha eng zo'r vaqtinglar bundan zo'r vaqt ishoninglar keyin bo'ladi lekin bunaqa zo'r vaqt bo'lmaydi chunki sizlar hozir oilani boqish kerak yoki deylik ayolingizga yoki eringizga yoki qaynonangizga qaynotangizga on otangizga onangizga mas'ul bo'lishingi kerak bo'lgan paytinglar emas bugun yaxshi o'rganadigan paytinglar yo vaqtinglarni jigat qilasizlar yo vaqtinglarni investitsiya qilasizlar mana mana shu yerda <laughs> kelganinglar ham sizlardan pul olishmadi kirish pullikmi bepulmi bugungi tadbirga m faktorga mana shunaqa tadbirga kirish bir million bir yarim million ikki million tushuntira oldimmi oddiy sizlarnikini farqi bugun albatta o'qituvchilarga mana ustozlarga internation loyihasi rahbariyatiga bitta alohida qarsak chalib qo'yamiz спасибо <laughs> вам большое потому что bular sizlarga qulay bo'lishi uchun sizlarni paradam shift deydi dunyo qarashinglarni o'zgarish uchun ertaga qayerda bo'lishimiz bugun qabul qiladigan qarorlarimizga bog'liq bugun qabul qiladigan qarorlarimiz qaysi окружение yurganimizga bog'liq va qaysi kitoblarni qaysi youtube kontentda qaysi o'zinglar havos qilgan spikerlarni dunyoqarashi bilan suhbat qilayotganlingga bog'liq chunki qozonda bori cho'michga chiqadi ваш внешний мир окружен отражение вашего внутре мира deydi sizni tashqi dunyoyingiz ichki dunyoyingiz aksi ichki dunyoyingiz uchta narsaga bog'liq birinchisi mana shu окруженияga bog'liq mana mana shu yerda o'tiribsizlar bilmagan holda har kun ingliz tili yoki har kuni manaqa ochiq darslarda fikrlar o'sha sizni ichki puzzlingizga bitta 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 polkalar polkaga bilimlar yig'iladi ma'lum bir paytdan keyin o'sha masalan serquyosh keyin nima edi xurolkam ko'ryapsizmi man serquyosh dedim xurolkam shap etib chiqib kelyapti o'sha u o'sha bir paytlar olgan narsangiz hozir joyida keldi xuddi shunaqa ma'lum bir paytdan keyin hayotda qaror qabul qilayotganingizda mana shu gaplar shundoq spli qilib keladi bu hozir qaysidir отложенный polkada turaveradi lekin bir kunemas bir kun siz biznes qilganingizda bir kunmas bir kun siz sdelka qilganingizda bir kunmas bir kun siz sizryera qabul karyera qilganingizda qarorlar qabul qilganingizda mana mana shu o'tirgan окружение mana shu yerdagi o'rtoqlarni gapi ustozlarni gapi hattoki oddiy motivation letterlaringiz portfoliyolariz ambitsiyalaringiz qaysi universitetga qaror qabul qilaman qayerga kiraman qanaqa ki grantlar olaman hammasi ta'sir qiladi o'shaning uchun sizlar to'g'ri oкrуженияda yurganinglar sizlarni hayotinglardagi sakson besh foiz usпexinglarni alq qiladi o'shaning uchun internation bu eng zo'r omil yaxshi окружения ota onanglar sizlarni yuborgani va sizlar to'g'ri qaror qabul qilganinglar ba'zida ota onalar xohlasada bolalar xohlamaydi ba'zida bolalar xohlasada ota onalarni imkoni bo'lmaydi sizlarni holatinglarda muvaffaqiyat bir nechta omillari bir chorahada to'qnashuvi ham ota onanglar xohladi ham imkoniyati bo'ldi sizlar ham xohladinglar ham imkoniyatinglar bo'ldi jelaniya bilan возможностьlar bir joyda to'qnashdi sizlar bu buyoa keldinglar o'shaning uchun xudo xolisa bir yildir ikki yildir uch yildir besh yildir o'n yildir xudo xolisa yaxshi natija bo'ladi toshkentda tug'ilganlar qo'l ko'taringlar toshkentdan tashqari boshqa viloyatlarda tug'ilganlar qo'l ko'taringlar man ham boshqa joyda tug'ilganman ko'ryapsizmi ты откуда siz qayerda tug'ilgansiz singlim qashqadaryo masalan man dushanbada tug'ilganman tojikistonda hali o'g'lim bormagan yaqinda olib boraman tushunyapsizmi lekin hammamiz bitta joydamiz все мы роdоm из детства siz qashqadaryodan siz samarqanddan siz toshkentdan siz boshqa joydan bo'lsa ham lekin hammamiz родом iz detstva bolalikdanmiz o'shai uchun bolalik paytda to'g'ri qaror qabul qilganinglar mana to'g'rinlarda yana bir marta eng yorqin misol murad bdin har kun oldinglarda ko'rganinglarda chiqqaninglarda bilinglar shu bola ham shu inson ham bizlarga o'xshagan do'stimiz sizlarga o'xshagan yosh bola bo'lgan va bularni sizlardan bizlardan farqimiz adashmasam o'n yoshda yoki o'n to'rt yoshda otalari o'tgan bo'lsada shu natijani amalga oshirdi bitta narsani esdan chiqarmaylik biza kelajakda katta katta orzular ambitsiyalar sellarimizni topishimiz kerak sellarimizni topgandan keyin bitta savol bo'ladi agar biz o'sha ambitsiyalarimizga orzularimizga целlarimizga ishonsak biz haq bo'lamiz lekin bitta yaxshi xush xabarga, ikkinchi yaxshi bo'lmagan xush xabar bor ishonmasak bor boru unda ham haq bo'lamiz o'shanin uchun man mana shu narsaga ishonaman Men maneanga hech kim ishonmaganda ham o'zim ishonganman dedi odamlar buni ishonganini ko'rdi va shu ishonish uchun kerakli savolnir qidirdi kerakli javoblarni qidirdi siz biza xudo xolisi kelajakda men bu hayotga keldim bu hayotda men qanaqa iz qoldiraman bu hayotda men ota onam men bilan faxrlanadigan yurtim faxrlanadigan millatim mamlakatim faxrlanadigan biznes sшkola faxrlanadigan yoki e mana international inglis maktabi faxrlanadigan odam bo'la olamanmi desanglar sizlar bo'la olasizlar chunki yunusobodda amerika elchixonasini yonida ikki yuz yigirmanchi maktab bor man ancha bo'ldi bormaganimga ge. og'aynim aytadi har kuni o'g'limni qizimni maktabga olib borganda sizni rasmingizni ko'raman maktab гордость школы deb boshqa ota onalar bilan bir qatorda sizlarni rasminglarni qo'yib qo'yibdi deydi sizlar ham ertaga zo'r bo'lib ketganinglardan keyin internation yoki o'zinglarni maktabinglar гордость школы deydi chunki yuzlab minglab insonlar tugatadi hozir mana singlimiz aytdilarki восемнадцать тысяч д o'n sakkiz mingta odam o'qiydi lekin o'n sakkiz mingta odamni ichida скорее всего dunyodagi top yuztalik universitetlarga kirgan talabal bor top universitetlarga kirgan talabalar bu universitetni bu shkolani portfoliosi tushunyapsizlarmi sizlar mana shu o'quv markazini portfoliosi bo'lib dunyodagi top yuztalik universitetga kirsanglar ular faxrlanadi chunki har garbard ham oksford ham yel boshqa dunyodagi eng zo'r universitetlar o'zini mana bunaqa muhtasham binolaridan tashqari o'quv dasturlaridan tashqari kampuslardan tashqari o'qituvchilardan boshqa ост an tashqari eng katta faxrlanadigan bitta omil bitiruvchilarni qo'lga kiritgan yutug'i bilan maqtanadi bu ularni portfoliosi xuddi shunaqa sizlar ham bu universitetni bu o'quv markazi bu maktabni bu mamlakatni portfoliyosi bo'la olasizlar bizani vazifasi sizga bu narsani ishonch hosil qilishinglarga imkon berish потому что bizar ham sizlarga o'xshagan bo'lganmiz va bizani bu bugun mana bunaqa holatga kelishimizga yoki mana sizlarni oldinglarda chiqib so'zga chiqishimiz uchun e'tirof qilishdi motivatsiya bo'lish uchun chaqirishdi hurmat qilishdi harakat xarajat shuncha tashkiliy ishlarni tashkil qilishdi bizlar ham ota onamiz bugun qaysi retseptni qaysi formulani bergan shu yerda turibmiz biza bugun m faktorda millionlab auditoriyamiz bor endi ko'proq yosh kattalar lekin mana ertaga seshanba kuni ham vodiyga namangan farg'ona andijonga marafonga boramiz yaqinda qoraqalpoq xorazmga borib keldik respublika bo'yicha hamma viloyatlarda mana shunaqa yuramiz lekin sizlar uchun maxsus mana o'zinglarni biznes sшhkola yoki ingliz tili international maktabi tashkil qilib beryapti aynan sizlarning savolinglarga javob berishu Biz xudo xolisa bugun harakat qilamiz sizlarning savolinglarga javob berishga bu yerda savollar bor ruxsat bersangiz zerikib qolmaslik uchun bitta bu biyodani bitta sizlardan savol beraman va har bitta savol berganlarga bittadan kitob hadya qilaman bitta bo'lsa ham savoli borlar bormi qo'l ko'taringlar demak yaxshi bugun kitoblar o'z egasini topadi birinchi savolni man ruxsat bersanglar interaktiv formatida qilaman keyingi savollarimizga e, yaqinda bu kimdir manga yordam beradi mikrofonlarni berishadi bita savol o'qigandan keyin bularga beraman shunaqa qilib javob beraveramiz interaktiv bo'ladi ho'p demak manga savollar kelibdi bu savolni скорее всего ustozlaringlar sizlardan auditoriyadan kelgan savollar sifatida berishibdi каким вы представляете внутремир успешного человека <laughs> muvaffaqiyatli insonning ichki dunyosi qanday tasavvur qilasiz gulni ekmasak o't chiqadi unib chiqadi o'shaning uchun ichki dunyoyingiz hech qachon bo'sh qolish kerak emas bo'sh qolmaslik uchun yaxshi kitoblar yaxshi akrujeni va yaxshi audio kniga yoki podkastlarni eshitsangiz shu ichingizda motivatsiya qiladigan ichingizda olov bo'ladigan ichingizda dvigat qiladigan inson borlar bar borki har doim o'sha ambitsiyasi bor mana man degan muvaffaqiyatli insonlarni ko'rishingiz eng kamida 1 yillik 3 yillik 5 yillik orzulari maqsadlari bor sizlar ham bugun shu yerda o'tirsanglar minimum agar maqsadinglar aniq bo'lmasa хотя бы top dunyoning yuztalik universitetiga kirishim kerak degan maqsad olinglar chunki mana yaqinda man o'g'lim ham dunyodagi top o'n yettitalik o'n yettinchi o'rindagi gonkong universitetiga kirdi kim nima deyishidan qat'iy nazar hattoki biza ishonmagandik hattoki uni подготовка qilgan ustozlar ishonmagan sizlar ishonsanglarda ishonmasanglar man ishonaman deb san top talikka ham kirolmaysan balki top yuztalikka kirarsan ikki yuztalikka kirasan desa yo'q mantop yuztalikka kiraman или to'p elliktalikka kiraman to'p 20 kira yigirmatalikka kiraman deb ambitsiyasi o'zi 20 ta bo'lsa-da 44 tasiga topshirdi ada keling imkon qilaylik deb torontoga ham kirdi peterburgga ham kirdi NYU ga ham kirdi gonkongni -ki, o'zida boshqa o'shaning uchun ishoninglar sizlar o'ylaganchalik qiyin emas Da qiyin no, н hozirdan portfolioni hozirdan volontyorlikni hozirdan o'zinglarni upaковkаlarni boshqa nimalarni harakat qilinglar man albatta tavsiya qilaman universitet rahbariyatiga universitet administratorlariga dunyodagi top yigirmatalik top elliktalik universitetga kirgan va kirishiga yordam qilgan ustozlar bor o'shalarni master klassga chiqaringlar chunki любой успех оставляет след sizlarni eng keyingi birinchi chek pointinglar bugungi kunda dunyodagi top universitetga tem bo uni ellik foizini gonkong universiteti grant berdi va ellik foizini el yurt umidi grant berdi ham gonkongi grantini olib ham el yurtni grantini olgan bola o'rtacha qirq ming yoki ellik ming dollardan pulimizni tejagan bo'lsa ikki yuz ming dollar pul ishladi это tushuntira oldimi o'sha uchun sizlar kamida ikki yuz ming dollar уже institutga kirganda ishlay olasizlar bugun ikki yuz ming dollar ishlash uchun borishi kelishi yashashi turishi boshqasini hammasini davlat ham va universitet ham qopladi va o'shani formulasini topdi любой успех har qanday muvaffaqiyat borki o'z izini qoldiradi o'sha narsani olgan o'sha narsani yutgan odamlar nima qilinglar man sizlarni kanalinglar bo'lsa bugun bonus sifatida m faktorda o'sha ko'rsatuvi top yuztalikka e kirgan istoriya успехаsi va infaktorda ota onalar uchun bo'lgan videosini tashlab beraman agar sizlarga qadrli bo'lsa bonus sifatida u videoni ko'ringlar qaysi narsalarga kriteriyalarga javob berdi chunki biza bir yil har bitta stadiyasiga savollarga javob qidirdik lekin ikkita uchta to'rtta ko'rsatuv sifatida infaktorga dunyodagi top yigirmatalik top elitalik universitetga kirish uchun qaysi kriteriyalar qaysi psixologiyalar qaysi savollarga javob berish kerak qaysi xatolarni qildingiz bugun qaysi xatolarni qilish kerak yoki qilish kerak emas degan savollarga javob olishga harakat qiling ajabemas hasan aka bir kunemas bir kun mana shu savolingiz yoki mana bu videoyingiz manga insiyht bo'ldi manga foyda bo'ldi man ota onamni ikki yuz ming dollarmi ellik ming dollarmi yuz ming dollarni ekonom qilish uchun bo'lsa ham shu savolga javob topdim desanglar man o'ylaymanki bir kichkina kompliment bo'ladi assalomu alaykum alaykum assalom siz bilan tanishganimdan judaham xursandman ho'p menda bir nechta savollar bor keyinchalik ham beraversam bo'ladi a bittadan bersak ho'p anaqa rejaga sodiq bo'la olmaslikka nimalar ta'sir ko'rsatadi sizningcha masalan davomti bo'ladimi deylik masalan erta uyg'onish birinchi kun o'sha soat beshda turamiz dedik ertalab turdik keyin ertangi kuni ham qildik уже uchinchi kunda yana anaqa asliga qaytib olish zo'r man bugun xuddi shunaqa rejaga sodiq bo'laolmadim chunki kecha amerikadan kelgundim kecha kechqurun husan akam bilan o'n ikkigacha yurdik ertalab bomdodda turaman bomdoddan keyin toshkent citiga har kuni kelardik soat oltida Kim biz kimdir toshkent cityga kelsa обязательно bizani topadi biza har kuni husan aka bilan yoki har kuni mana shogirdimiz qobiljon ham ertaga ustoz oldida birga yursak bo'ladimi ded yuraman husan akam bilan boraman faqat degandim ertalab bomdodda turdimda qarasam yo'lni nimasi sekin lomka berdi kecha как раз audiokiniga eshitganimda energiyani uchta omili bor bittasi sleeping, ikkinchisi swimming and running and walking masalan harakat a uchinchisi e, itingni to'g'ri balansga qo'yish bizadagi eng katta defitsit ovqatni ko'p yeymiz profisit uxlash kam uxlaymiz yurishni kam yuramiz o'sha energiyani joyga tushirish uchun uxlashni ham joyga qo'ygin yurishi ko'proq yurgin ovqatni kamaytirgin Biz ovqatga kelganda mayli joningiz sog' bo'lsin deb hali yuz so'mlik noniga ikki yuz so'mlik yeb yuoramiz u energiyamizni oladi yurishga kelganda bo'lmadi ну не могла deb skidka qilibyuboramiz lekin yurish bilan uxlashni orasida savol turavdi hozir ertalab oltida bugun yakshanba tursam yursam keyin yana ketida bularni tadbiri bor yana ikkita boshqa uchrashuvim bor keyin kechga yaqin nima qilsam energiya nima bo'ladi yakshanbani haqi hurmati skidka qildim исключения qildim lekin man plаванiagay yurishga дисциплина qilish uchun o'sha тройной защита qo'ygandi mana qobiljon shogirdimga moshinamni berardim olib ketadi ertalab oltida ustoz men keldim deydi obo anauyerda muttaham kelgan deymanda yo tursa ham turishim kerak turmasa ham turishim kerak unga man aytganman skidka yo kelishing kerak deg u bechora mendan hijolat qilib keladi man undan hijolat qilib turaman bu demoqchi manki sherik bo'lish kerak bulardan xijolat qilmasamda ana u yana bitta mutaham poylab turibdi aka kelyapsizlarmi deydi Bu yerda ham toshkent cityda boshqa sherigim turadi ikkita odamni yuz xotir qilib xijolat qilib turaman birinchi yarim soat ichida o'sha ломкаni переборот qilsam keyin sindan chiqib ketadi o'shanin uchun mabodo qanaqadir disiplinaga menga yordam bergan narsa yoningizda bir biringizga sherik bo'l. нарушение qilgan odam завтрак olib beradi huntirmi man bormadimmi ertaga man завтрakga tushamanda u ham o'zizga haligi knut va pryanik bor o'shaning uchun mana mana shunga o'xshagan elementlarni qilganman manga ish berdi uch oydan ziyod ancha yurdik yaxshi energiyaga boy bo'ldim har kuni o'n ming qadam mana shu yerda toshkent cityda to'rtta kruk qilsangiz yetti kilometr va o'n ming qadam bo'ladi ertalab to'rtta krug и ertalab odam bo'lmaydi bundan zo'r energiya joyi yo'q o'zbekistonda ertalab oltida kelsak hech kim yo'q mazza qilib to'r kurga aylanasiz birinchidan baraka bo'ladi ikkinchidan vaqtli to'rdingizmi xohlaysizmi xohlamaysizmi o'nda borib же yiqilib qolasiz o'nda uxlaysiz xubtonni o'qigandan keyin vaqtliroq uxlashga harakat qilasiz bizada odatda наоборот o'n bir o'n ikki bir qilamizda keyin ertalab mayli endi короче o'zimizni o'zimizga повод qilamiz agar siz ertalabgi majburlab o'zingiz tursangiz kechqurun badan ishim yo'q давай uxla deydi murod nazarovni barakasi shu yerda bomdoddan keyin bomdodga masjidga boradi pishkom bomdoddan keyin macjitdan keladi уже ham masjidga borishi motiv прогулка qilib boradilar ham macjiddan kelishi motiv ham ertalabdan keyin manaman degan tadbir bo'lsa vayna vayna обед обед bo'laman sattor bittaham jigari yo yaqinda o'ta bir hurmatli insonni to'yi bo'lmasa ham o'nda man uxlayman deydi o'nda uxlab bomdodda turgan odamni hayotiga baraka kiradi siz avtomatom planngizni nima qilasiz bir xil aytadi man savoman deydi bir xil aytadi man javornikman deydi lekin ishoninglar ertalab hamma uxlagan paytda yo audio kniga eshitib zo'r darslaringizni tayyorlay olasiz o'sha bu tomonlar bor yoki o'sha mana bu yerdan kelyotganinizda bo'lsa ham audio knigalaringiz yoki yana boshqa telefonda bu ishlaringizni nima qilasiz juda bir boshqacha man realnо oxirgi to'rt oyimni ichida to'rt yildan ko'ra ko'proq barakani ko'rganim shu yurishni boshlaganim oltida turganim disiplin dисциплинada shu ikkita richag qo'ydim uyimdan olib ketishiga специально mashinani berib yuboraman keladi va u yoqda bitta do'stum poylab turadi bulardan xijolat qilmasamda ulardan xijolat qilaman bugun aytdim bularga ham husan akamga ham do'stimga aytdim haqiqatdan qiynaldim charchabman amerikadagi barrani vaqt o'zgargan tim hift bo'lgan to'qqizgacha bomdoddan keyin uxladimda o'g'lim bilan turib семейный завтрагиmiz bor завтрак qilib keyin sekin oldinglarga keldik shunaqa bitta kitobni sizga lotincha kirillcha илi ruscha qaysi biridan bering farqi lotincha mana rahmat katakon. kattakonsalomat oi borib <laughs> savolim shuki biznesga qiziqadigan uchta shaxs bor birini mablag'i yo'q lekin ideyasi bor ikkinchisini esa ideyasi bor mablag'i yo'q Uchinchisi ikkalasi ham yo'q qanday maslahat berasiz ikkalasi ham yo'q kerak' <laughs> well. isminiz diyorbek diyorbek qanaqa ruscha o'zbekcha kirillcha lotincha o'zbekcha o'zbekcha lotincha iли o'zbekcha okincha lotincha mana mana shuni olib borib berasiz rahmat mani nechiga kirdiniz yigirmaga yigirmaga zo'r mani o'g'lim ham siz tengi qizlarim ahina ikki ming uch bo'lsa yigirmaga kirdi yigirma birga kirdi mani bolalarim ham shunaqa haqiqatdan ham o'g'lim qizim bo'lsanglar aytaman hali uylanmaganlar turmushga chiqmaganlar qo'l ko'taringlar uylanganlar turmushga chiqqanlar qo'l ko'taringlar uylanganlar turmushga chiqqanlar uylanganlar va turmushga chiqqanlardan farqimiz yana bir marta aytaman vaqtimiz bor volontyor bo'lib ideya ham bormi boshqa ham bor hayot yaxshi murabbiy yaxshi o'rgatadi faqat qimmat oladi ideyangiz yo'qligi ham puliniz yo'qligi ham yaxshi g'oya ideya yo'qligi boy ideya olasiz o'zizg yoqqan joylarda ishlab pul yo'qligi pul olasiz o'sha joyga borib yo volontyor bo'lib yoki deylik сtаjor bo'lib hatto mana mani zo'r sharoitim bo'lishiga qaramay endi sizlarni nazaringlarda sizlarga qaraganda man qizimga ham o'g'limga ham aytdim masalan qizimga aytdim mana murad muradbldiga borib valontyor bo'l dedi yoki o'g'limga aytdim mana jiyanimga borib volontyor bo'l de valontyor degani borasiz ko'rasiz tekinga ishlaydi hattoki bizani enfakta kelgan ko'p bolalar volontyor bo'lib kelgan kimdir choy tashigan kimdir mobilograflik qilgan kimdir videograflik qilgan kimdir boshqa keyin ozginadan keyin yaxshi mutaxassis bo'lsa siz otdел prodaj ga или administratsiyaga или boshqa buxgalteriyaga kirsangiz sekin stajor bo'lasiz stajor bo'lib o'sha sohani o'rganasiz undan keyin menejer bo'lasiz sizdan kutuv qiladi chunki volontyorlar odatda mana bu yoqqa o'qishga kelsanglar bir oyda adashmasam to'qqiz yuz to'qson olti mingmi shuncha pul to'lanadi to'g'rimi chunki man ham kecha to'ladimda kamronga bilaman necha pulligini tushuntira oldim lekin volontyorlikka agar sizlarga imkon bersa sizdan pul so'ramaydi va pul ham olmaydi sizdan maksimum ma's'uliyat borib xizmat qilib o'rganib keling yordam beriy deb aytganini qilsangiz mana bundoq qilib ularga xizmat qilsangiz uchta qo'lingiz o'zingizga qaraydi volontyorlikda hattoki mana mana shu yerda kelib siz hozir pul to'lab to'labo'qiyapsiz mana bu yerda kelib administratsiyaga boshqa joyga ishga kirsangiz ham volontyor bo'lasiz siz bu rakursda o'tasiz ikkinchisi ozginadan keyin bo'ldi manga otdel yoqar ekan yoki manga otdel marketing yoqar ekan marketingda stajyorlik qiliy desangiz mediada e smmda hattoki fotograf mobilograf videograf bo'lsanglar zo'r chunki mani mana kecha qaysidir bitta videoyim 100 000 000 oldu, ano, video. bir yuz mingdan ziyod m oldi dollar tushadimi degan videoim bir kunga qolmay yana bitta qaysidir video hasan mamasae kanalida bir millionta prosmot olibdi kecha skrinshot tashlashdi buni ham sizlarga o'xshagan asalbek shu yerdami mana mana shu asalbekka o'xshagan shogirdlaryapti ko'ryapsizmi qiladigan ishi şey bor yo'q bitta ipfonni olb olgan iphonda n qiladi hozir ketgandan keyin facebookka telegramga instagramga storiesga qo'yadi oddiy mana mana shunaqa bo'lsa ham siz biza bilan qatlavga ham borib keldingiz lankami chet ellarga ham borib keldi bitta mana shu narsani bilgani uchun tushunyapsizmi mobilograf bo'lgani uchun chunki siz havas qilgan insonlar ular ham bugun shaxsiy brendini ustida ishlayapti shaxsiy brendini ustida ishlagan odamga qiymat bera olsangiz mobilograf yoki videograf bo'la bo'laolsanglar sizlar instagramni yaxshi ishlatasizlarmi instagram ishlatadiganlar qo'l ko'taringlar manga o'xshab ishlata olmaydiganlar qo'l ko'taringlar men ham ishlata olmayman lekin auditoriyam katta millionlab prosmотр bor tushuntirim chunki man ishlatmaymanda buni bular syomka qiladi bular qo'yadi manga kecha iyfonni ham berishdi işte. kecha anaqa stabilizator ham berdi ham berdi amerikaga quruq borib quruq qaytib keldi bu iphone ham stabilizator ham chunki man samsung ishlataman ipfoneni xor qilgan odam bor bosa bittasi manman vapshe ishlatmayman ikki marta iphone o'n besh bersa boredi dedimda ishlatmadim ishlat olmayman lekin bularga bu o'sha şey uchun kerak o'shaning uchun demoqchimanki mobilograf videograflikdan boshlanglar shaxsiy brendlarni instagramlarni boshqa narsalarni qilsanglar sizlar kerak bo'lgan odamlarni oldiga kelasizlar nimaga deyapman mana mana shunga o'xshab qiymat bera oladigan mana man degan o'zini shaxsiy brendini ustida ishlayotgan odamlarga qiymat bersanglar man sizga volontyor bo'lib tushsam maylimi stajyor bo'lib tushsam maylimi desanglar sekin chiqasizlar portfolio yiqqaningizdan keyin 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 keyingi zo'r zo'r odamlarni oldiga chiqasiz ularni oldida chiqqaningizdan keyin san mani masalamni hal qil man sani masalangni hal qilaman degan masala ochiladi san mani shaxsiy brendimni san mani nimamni hal qilsang xohlasang man bilan vodiyga ham borib kelasan xohlasang man bilan chet elga ham borib kelasan xohlasang yo'lda odamlar bir soat konsultatsiyamizga bir soat tadbirimizga palon pul to'lasa ular biza bilan besh soatlab o'n soatlab bir kun ikki kun bir haftalab yuradi yoki bir oylab yuradi chunki bizani shaxsiy interesimiz bo'lgandan keyin yonimizda olib yuramiz eng zo'r hozir sizlarni nimanglarda kарьерный lestnitsaglarda mediada marketingda mobilograf videograf montajor kopirayter dizaynni o'rganinglar bu dunyoni qayerida borishinglardan qat'iy nazar hamma klientni bugun instagramdan yig'yaptida hattoki internation o'quv markazi ham boshqasi ham o'shaning uchun sizlar bugun eng zo'r dопoлнительный tili, ingliz tilidan tashqari mediada mobilograf videograf copywriter, dizayner montajor, boshqa bilimni o'rganib qo'yinglar narxinglar сразу 2x bo'ladi narxinglar 2x bo'ladi va ikkinchisi 18 ga kirganlar bormi 18 dan yosh kattalar qo'l ko'taringlar endi uh, nima вождение borlar bormi Hali prava o'quv prаvаsi yo'qlar bormi 18 ga kirgan pravasi yo'qlar qo'l ko'taringlar tushuntira mana shu 18 ga kirdinglar pravaga o'qingla avtomatom narxinglar <laughs> va qadringlar <laughs> oshadi va водительский прavalar <laughs> bo'lsa niga shundoy bu joyga borganda keling man ustoz moshinangizni olib qo'yaymi keling man sizga u yoqqa olib boraymin <laughs> desanglar yana qo'linglardan mobilograflik kelsa qo'linglardan videograflik kelsa va uyera bu yerda haydaganda man olib boraym desa san haydab qo'ya qol deydi mana man deyarli moshina haydagim kelmaydi masalan hozir lik mashinam bo'lsa ham qobiljon o'zingiz haydang deyman mana shu faqat olib borib olib kelsa man masalan qirq oltiga kirib orzu qilgan moshinamni yigirma uchga kirgan bola haydab yuribdi и необязательно moshina sotib olish u mani masalamni hal qilgani uchun hard skills va soft skilsi bo'lgani uchun pravasi hard skills soft skills parosat muomala xizmat boshqa o'shanin uchun bu narsani o'rgansanglar boyagi savolingizga javob topasiz ideya ham keladi ustoz maslahatingiz kerak deydi va qayetadir masala bo'lsa mana bugun i borxonnia osgan boshqaga o'xshagan mana bundoq qilmoqchiman bundoq qilmoqchiman desam mani bolam bo'lsang nima maslahat berardim deyman sizlar ertaga o'zbekistonda zo'r bo'lmoqchi bo'lsanglar boshqalar mundoq лестницаn qilib chiqib yurgan paytda liftda chiqish uchun biznesni egalariga nima qiymat beraman kompaniyani rahbariga nima qiymat beraman oddiy отдел продаж oddiy boshqa joyda oddiy dizaynerскiyda montajorda yoki производствоda продакшnd ishlab yurganinglar yaxshi lekin bevosita biznes egalari biznes rahbarlariga yaqin assistent bo'lish biznes rahbarlariga yaqin mana unaqa qiymat bera oladigan uni зона dai ge, qiymat bera oladigan harakat qilsanglar ularni мышления мышления qilasiz окружение aytdimu oddiy mana boshqa bo'limdagilardan tashqari top menejmentga yaqinroq bo'limga o'shayerga qiymat beradigan choy bo'lsin kofe bo'lsin boshqa narsa bo'lsin ularni zonasiga yaqinroq yursangiz e'tiborga tushasiz va bu sizni o'n yilingizni ikki yilda uch yilda o'zgartiradi man bolalarimga shuni aytaman дa to'g'ri to'rt yillik universitet ham zo'r lekin bugun juda katta biznesi bor odam katta insonlarni oldida bo'lib oddiy shofyorlik qilib bo'lsa ham assistentlik qilib bo'lsa ham o'sha odamni oldida kasaning ko'proq bo'lib undoq qilma bundoq qilma deganing narxi man uchun balandroq deyman tushuntiradi chunki ambitsiyasi katta odam uni sellari bor man har kuni yashayotganda nimani gaplashayotganim mani yonimda yurgan 50 ta xodimdan tashqari yonimda yurgan shogirdim biladi. ular xodim siz ham shogird ham xodim bo'lasiz shogird statusi o'sha top menejerlarni oldida yurgan odam O'sha uchun har doim shogird shlyapasini kiyinglar xodim shlyapasidan ko'ra shogird shlyapasi. ustoz men sizga shogird bo'lay Siz bilimingiz menga qadrli bilimni pulga odamni sotib yotganini ko'ryapsizlar o'shan uchun tajribali insonlarni bilimiga talpinsangiz ideya keladi ideya kelgandan keyin pul kelgandan keyin salohiyat kelgandan keyin ishoning birdaniga yigirma yoshda ideyamga pul kerak demang mani bolam bo'lsangiz aytamanki ikki yil uch yil to'rt yil o'quv markazi ochmoqchimiz mana parast qiling mana shu o'quv markaz sizniki nima qilib shu o'quv markazni ko'targan bo'lardingiz bitta o'quv markazni ochib zo'r qilish uchun hozir kamida besh yuz ming dollar ham hech narsa bo'lmay qoldi to'p asl bugun besh yuz ming dollarlik o'quv markazi egasi bo'lsam rahbari bo'lsam qanaqa boshqarardim degan savolga javob topib yoki e mana bitta ellik ming dollarlik moshina olgandan ko'ra shu moshinani meniki bo'lsa qanaqa boshqarardim desa o'zinikiday qarasa man yaxshi ko'raman o'zinikiday qaramasdan qayerdadir qirib qo'ysa shunda nima qilamanda отметка qo'yaman bitta haligi minus ketadi yoki e moshinamni yuvmasa minus ketadi xuddi shunaqa ka bu kompaniyani o'zinikiday jon kuydirganlarni hozir ko'rdim mana man shu yerga kelganda o'shann uchun siz ham xohlagan nima biznes ochmoqchi bo'lsangiz g'oyangizni bilingda o'sha şey biznesga borib volontyor bo'ling o'sha şey biznesga borib stajyor bo'ling va o'sha şey biznesni egasiman degan ощущения bilan boshqaring san mani masalamni hal qildingmi kel mana sani masalangni hal qilaman mana moshina sanga mana menejment sanga mana soft skill sanga mana hard skill sanga nima qilib man sanga o'rgatib bir yildan keyin ikki yildan keyin shu kompaniyani rahbari bo'lishing uchun mana mana shu g'oyangiz bilan o'sha şey g'oyangizdagi zonada zonadao mani g'oyamni olib qo'yadi ishlatadi ishlatsa tilla u g'oyani ishlat olmasa tosh ishlating borib eng zo'r poligonda ishlating buni poligon deb ko'ring pitseriya ochmoqchi bo'lsangiz pitseriyada o'quv markazi ochmoqchi bo'lsangiz o'quv markazi va biznes egasida ayting man orzu qilaman mana shu biznes meniki bo'lsa qanaqa boshqarardim degan hasan akam o'rgatgan layfxak bilan yondashmoqchiman o'zizni o'g'lingiz bo'lsam nima maslahat berardingiz mana shu biznes egasi bo'lsam siz xohlaganday shu biznesni boshqarishim uchun nima mehr berardingiz desangiz man o'zim pul tikaman условно ga sizni g'oyangiz uchun siz pul topib qiynalib uni yana o'zizni развит tikishingizga ehtiyoj bo'lmaydi как вы воспринимаете концепцию предназначения taqdir va maqsadga erishish tushunchasiga qanday qaraysiz haqiqatdan ham taqdir avvalambor mana shu yerda o'tirganimiz taqdirimiz bu yerda o'tirganimiz o'sha предназначениеmiz maqsad mazmun har bitta inson borki o'zi zavq oladi делай то что любишь

shu biznes maktabni qanchadir управляющий partnyor sifatida hissasini shu bolaga beradigan degan fikrga kelib turibmiz niga mani prenaznaчeнia shu man zavq olaman shundan deydi shu zavq olgani uchun bizaga o'xshab shuncha qiyin yo'ldan o'tmadida shu yerda o'zinikiday de. yondashdi bo'ldi dавай san bizani problemani hal qil biza sani problemangni hal qilamiz nima degani problema mana mana bu yerda o'n ikkia filial bo'lsa o'n ikkita filialni top menejeri borda har bitta filial yoki ta filial bo'ladimi zo'r ishlash kerak xuddi shunaqa bizani ham filialimiz yoki qaysidir narsamiz zo'r boshqarsa давай shu o'zini motivi bo'lsin zavq olsin va biza hal qilaylik deymiz bu ham пре bizani yo'nalishlarimiz boshqa yo'nalishlarimiz ko'p qiziqasanmi desa yo'q man bundan zavq olaman deydi o'shaning uchun zavq oladigan ishinglarni topinglar biza ham m faktor ochilishidan oldin boshqa joylarga besh ming dollar beramiz top menejer sifatida direktor по развитию bo'lasizmi boshqa bo'lasizmi deb borganda это не мое deb qaytib kelganmiz tekinga bo'lsa ham bog'chaga bo'lsa ham maktabga ham borib dars berib zavq olarekanmiz deganmiz после этого biza tushundikki m faktor tug'ilishi kerak bizar bilardikki что Şu shundan zavq olamiz yo murod nazarov qurilishdan zavq oladi shu o'zingiz nimadan zavq olishingizni toping shu zavq olishingizdan endi qandoq qilib barakali hayot qilishni topish kerak o'shaning uchun bu juda muhim baxtli inson ertalab zavq olib ishiga talpingan inson baxtli inson kechqurun uyga kelgan inson uyiga talpingan inson oila tinch bo'lsa ota ona farzandlar ayoli uyda kutsa zavq oladi va ertalab ishxonaga zavq olib kelsa mana hozir ko'ryapman singlimiz ko'zlari yonyopti maqsadlarni hammasini tushuntiryaptila bu mazmun borda inson karyera bo'ladi o'zbekistondagi eng zo'r top menejer yoki marketolog sifatida o'sadigan kadrlarni shu yerdan seziladi assalomu alaykum biznesda motivatsiya yo'qolib qiyinchiliklarga duch kelganda nima qilish kerak zo'r haqiqatdan motivatsiya ba'zida o'ta bustri bo'ladida man baribir ham uchaman deb abdullajonda boru motivatsiya qilib ketandan yiqilib ketaveradiyu u motivatsiya bo'lgani bilan o'sha haqiqatdan <coughs> instrument ishlashiga ishonch hosil qilishimiz kerak kerakda qilolmaydigan narsamni qilaman deb yuz so'mlik salohiyatimga motivatsiya bilan ming so'mlik doriga osilib qiynalsa bo'lmaydi o'shaning uchun ko'rpaga qarab oyoq uzatish kerak sharoiti bo'lib ishlatmayotganlar bor ularga motivatsiya kerak sharoiti yo'q motivatsiyasi o'ta nima shashni qaytadi haligi smart цели deydi ожиданияga qarab to'g'ri boshqarishka o'shaning uchun albatta motivatsiya kerak motivatsiya mana hozir man ağız, deyarli hozir e'tibor qilsanglar ko'proq двигать qilib insonga buster berib мotivatsiya что делать почему делать degan joyi nima qilaman bu motivatsiya предназначения topaman мысльlarimni shunga fokus qarataman a nuqtadan b nuqtagacha belgilayman o'zimni представлять qilaman mana mana shu ham kimnidir orzusi bo'lgan o'zbekistondagi top uchtalik yoki top eng zo'r international biznes maktabi top of mind ga kiradi degan orzu bo'lgan motivatsiya bo'lgan va motivatsiya bizani dvigat qiladi va o'sha motivatsiya yo'lida boya mana aytib berdilar dizaynerskiy kompaniyalar jalb qilingan zo'r o'qituvchilar jalb qilingan metodologlar jalb qilingan o'sha motivatsiyani atrofiga dvigat qilib instrumentlar hard skills soft skillslar yig'ilgan va motivatsiya bizani qiynalsakda maqsadimiz sarf intiltiradi albatta bo'lmay qolsa hamma aytgan narsamiz bo'lmaydi hatto bizani o'nta maqsadimizdan yettitas so'zini oqlamaydi chunki motivatsiyani orqasida orzuga orzu bu motivatsiya bo'lsa yetmoq oson emas armon bo'lgan bilan manzilga yetmoq oson emas sarbon bo'lgan bilan sarbon ham bor manzilga yetolmayapti qanchasi motivatsiyadan tashqari endi уже bilimi kerak endi oha komanda kerak endi osже menejment kerak endi уже kalibr kerak endi o'sha tizim kerak chunki hamma orzu qilgan internationdan o'tib ketaman deb lekin hamma ochilgan ingliz tili maktablar internation bo'la olmayapti. motivatsiya bo'lgan hammasida nechta ochilib ketib nechta yopilgan o'quv markazlarni bilamiz to'g'rimi atrofimizda hamma yaxshi niyat bilan internationga o'xshab yoki um, Safiyaga o'xshab yoki Karzikiga o'xshab o'sha sohaga kiradi-yu, motivatsiyadan tashqari baribir ham дисциплина motivatsiyadan tashqari menejment motivatsiyadan tashqari komanda motivatsiyadan tashqari bilim va motivatsiya o'sha savollarga javob qidirib o'zini atrofida shpagatni ochgandek kalibrni kengaytirishga ham bo'stri bo'lishi kerak motivatsiya qaysi savolga javob topaman motivatsiya o'sha boyagi ertalab o'nimqiib uyg'otadigan narsa motivatsiya o'zimni qiyin bo'lgan paytda ham сдаваться qilmaydigan narsa motivatsiya o'zimga bo'lgan самока oshishiga o'zimga bo'lgan дух oshishiga o'zimni atrofimdagi komandani birlashtirishiga yoki motivatsiya pastda bo'lsangiz ham bir kun emas bir kun man top menejer bo'laman bir kunemas bir kun nima qilaman o'zim moshina sotib olib когда hasan akamni yonida qiymat bersam hasan akamni moshinasi deyarli man mandan ko'ra yuz soat haydasak to'qson soatini mana shu qobiljon haydaydida tushunyapsizmi qiymat bersa bo'ldi nima qilaman man haydab unga kerak narsa manda bor manda kerak narsa unda bor siz o'zinizni super силаgni topsangiz va mani super силаni moshina olmasdan yaxshi odamga man chiroyli yonda assistent bo'lsamu olib yursam почему бы нет chunki sizlar hammanglar istarali o'g'il qizlarsizlar sizlar hammanglar o'sadigan kadrlarsizlar ishoninglar sizlar qandoq zo'r kompaniyani orzu qilayotgan bo'lsanglar zo'r kompaniyalar ham sizlarga o'xshagan talantlarni orzu qiladi sizlar o'sha talantlar bo'lishi uchun o'z ustinglarda ishlashinglar kerak hozir o'sha boyagi aytgandak yigirma yigirma besh yoshgacha важные годы pozilqor akam rahmatli ustozimiz man o'n sakkiz yigirma yoshda ularni yonlarida volontyor bo'lib yurganman stajyor bo'lib yurganman mobilograf fotograf videograflar bo'lib yurganman avvaling xor <gör> bo'lsa bo'lsin oxiring xor bo'lmasin deilar hozir mashaqqat qilaveringlar keyin qiynalmaysizlar uzoqqa bormaymiz yaxshi ko'raman do'stlarim sindoshlarim yaqinda ham bittasi telefon qildi hasan o'rtoq yaqinda o'g'limni qizimni to'y qildimi shu shopirlikdan ham charchayapman biror tuzuqroq ish bo'lsa qarang bir xil paytda boshlaganmiz boshlaganmizda lekin tuzukroq ish bo'lsa degani maksimum besh olti million haqida gap ketyaptida hunsi o'g'ilini qizini to'y qilib qiynalib bir xil sinfdosh edik bugun ham sizlar avvaling xor bo'lsa bo'lsin oxiring xor bo'lmasin bugun qiynalsangizda ertaga ma'lum bir paytdan keyin yoningizda o'tirgan sinfdoshingiz besh million bo'lsa ham ish bersa degan bir, bir paytda sizni qo'lingizda o'ttizta ellikta yuzta ikki yuzta odam ishlab tursa ushuntir oldimi siz ham u ham bitta partada o'tirgansizlar bitta joyda o'qigansizlar siz o'zizni ustizda ishlaganingiz uchun siz salohiyatli inson bo'lasiz mana mana shu yerda motivatsiya bo'ladi motivatsiya ikkita narsa yo kunut yo пряник minimum zo'r bo'lishim kerak maksimum zo'r bo'lishim kerak minimum cho'kmasligim kerak ertaga boshimni egishim kerak emas qiynalishim kerak emas besh millionga bo'lsa ham o'n millionga bo'lsa ham oylik ber deb bola chaqamdi yetmay на хлеб uchma uch qilmasligim uchun ham zo'r bo'lishim kerak a bugun eng важные годы поприуня стрекоза лето красное пропела оглянуться не успела как зима катит глаза degan she'r bo'lardi hozir tralivali qilib kalyanlarni chakib kerak kerak emas joyda playstationlarni o'ynab yurganlar bor lekin kimdir shu paytda a darsini boshqasini qilyapti yo'q man fokusimni mana bunga qaratyapman deydi fokus juda muhim fokus juda muhim sлучhайность bo'lmaydi eng o'zbekistondagi issiq joyda mana mana shu kitobni eksperiment uchun qo'yayluk chillada qo'yayluk ustiga tosh qo'ying yoki devorga yo taxtaga unga bunga osib qo'ying bir yil jazrama issiqda tursa ham sarg'ayadi lekin olov chiqmaydi fokus bundan olov chiqarib natija qilmoqchi bo'lsa hozir tashqarida unaqa issiq emas bitta lupani olib eksperiment qilib bugun просто издеваться qilinlard fokus qanchalik muhimligini bitta lupani olib quyosh zonasini topsa olov chiqarsa bo'ladi fokus bugun hayotimizni bilimimizni umrimizni qiynalib bo'lsa ham darsga boryapmiz ertalab uyquni qochirib bo'lsa ham oltidami yettidan turib maktabga boryapmiz maktabdan chiqib repetitorga kelyapmiz mana mana shu hozir qiynalsakda kechqurun yoki qaraganda bizani qiynalmasligimizga sabab mana shu ham bizlani motivatsiya qilishi kerak

Бренд, Чинтерус, на русском есть. Или Хасама Масаидов. Запиана Русчадапой из Берселя. Манс с группой Геташи и Манде, там более подробно. Час русский язычный ларбор. Альбата Курила. Да, на самом деле, еще раз говорю, окружение. Было время, когда мы не захотели поступить в университет в 1994 году. ata nima qilamiz o'qiganlar nima bo'ldi desak adam ham sal qolishiga sal qolivdi ho'p deb lekin oyim yo'q o'qilaring dedilar birinchidan to'rt yil o'qiganda zo'r окружениеga kirdik окружение ikkinchidan o'sha energiya хиmizm paydo bo'ldi keyin tugatgandan keyin adam bilan birga семейный biznesn boshladik и за пятнадцать двадцать сейчас двадцать семь лет как мы бизнесе семейный bizneslarimiz o'ndan ziyod yo'nalishi bor это гордость нашей семьи ofic market kansti kansler там dekas там mehmonxonalar otellar yoki biznецнтlar ну это гордость нашей семьи наша семья братья ну а мы adashmasam hozir o'ndan ziyod yo'nalish ikki mingdan ziyod xodim это все достиеня нашего семейного бизнеса ну и вокруг этого стоял конечно папа мама ну и семейный бизнес родители и четыре сыновья мы начинали вместе бизнес кроме химизма кроме синергии, в любом случае помогло нам обучение в факультете управления бизнесом. Малазийский добор. Поэтому после этого, как мы начинали, в любом случае мы начали свой путь. Мы определили, куда мы будем идти. И постоянно long lifetime learning или например, life, long life, lifetime long learning. Короче, век живи, век учись. Постоянно, постоянно саморазвитие. очень постоянно. o'qib постоянно immunitet постоянно ovqatlanamiz постоянно dush qilamiz постоянно yaxshi кругlarda постоянно yaxshi окружениеda yursak yangi yangi maqsadlar o'zgarib boradi hattoki biznesda bundan o'n yil oldin yigirma yil oldin o'n besh yil oldin besh yil oldin uch yil oldin ham strategiya boshqa edi сегодня дважды o'sha suv oqayotgan joyga o'sha suvga kirmaganimizdek biznesda ham o'zgarishlar bor единственное что не изменятся это переменчивост qolgan narsa o'zgarmaydigan bitta narsa o'zgaruv o'zgarishlar o'zgarmaydi har doim o'zgaryapti o'shann uchun biznesimizdagi har xil holatimizda oilaviy holatimizda bugungi fokusimizda biz ambitsiyamizga o'sishimizga постоянно eng zo'r narsa работае сидя отдыха стоя deydi do'stlarni oldiga boramiz okrujeniyaga boramiz mana shunaqa sizlarniga o'xshagan bugungi tadbirlar bo'lsa bu kafe mana ertaga bizada ertalab огни tаsкentida bu kafe tadbirimiz bor zafar qoshievlar murod nazarovlar lazzatxanovlar hikmat abdurahmonovlar alisher saievlar akmal payziyev boshqa boshqa do'stlarimiz bilan o'n ikki yildirki har dushanba kuni o'sha bu kafe klubimizda mana shu sizlarga o'xshab bitta kitobni tahlil qilamiz ishoninglar постоянно eng yaxshi ko'rgan kitobni bitta odam keladi o'sha yangi kitoblarni tallil qilamiz bu juda muhim shuning uchun ну наверное много факторов успеха это окружение это друзья это цели это корректировка цели здравствуйте здрасте um, какие три книги вы посоветовали бы прочесть каждому супер это самый лучший вопрос который я хотел услыать как вас зовут аида, аида вот это На русском последней книге я вам подарю. А, Во-первых, прочтите это. Эта книга не для вас, а для будущих лидеров. Я думаю, вы хотите стать лидером. Но на самом деле это самый лучший вопрос, который я всегда хочу услышать. Я бы хотел, чтобы мои дети или вы задавали всегда, куда бы вы ни хотели. Почему? Люди богатые, люди успешные, потому что у них много книг или у них много книг, потому что они богатые или успешные люди. На самом деле они будут богатыми, потому что у них много книг или они много читают. Знаете почему? Потому что вот чистый эксперимент сделайте, Богом Узиляда даже хороший пост будет для интернешна. Три книги, которые изменили жизнь наших героев в лучшую сторону. постоянно rубрика internationda masalan internationdagi havas qilgan insonlar farqi yo'q начинийте с того же hasan aka потом мурад zafar qoshimov там boksyorlar bahodir 100 ta odamni eksperimentini qilsanglar или даже 18 sakkiz mingta odamga hozir сегодня prosta три книги которые поменяли в изь v luchshuyu storonu eksperiment сделайте практически из ста опрошенн не было два одинаковых Если 100 человек напишут три автора и три книги, два одинаковых сложно найти. Если бы только вы не заговорились. Если вы просто не хотите попасть... Да, я тоже это люблю, но это не было. Если все мы анонимно напишем три автора и три книги, и потом сбросим э, какую-то корзинку, и потом это все э, сделаем в виде списка, нету 2 одинаковых человека в жизни у которых поменялся жизнь в хорошую сторону, благодаря одинаковым двум авторам и одинаковым э, трем авторам и трем книгам. Я лично всем рекомендую, если у вас нет, обязательно купите. Если вы купите и вы скажете, что вы пожалели, вы можете меня найти, я вам заплачу за эту книгу лично своими шкурными деньгами. Те книги, которые поменяли мою жизнь в лучшую сторону. Первая книга, я говорю, сотни тысяч книг, которые я читал. Но три самых лучших книги, которые я всегда советую, это первая книга Дейл Карнеги. Как завоевывать людей и оказывать влияние на людей, на друзей. Как завоевывать друзей и оказывать влияние на людей, Дейл Карнеги. У этого же Дейла Карнеги второй книга, которая поменяла мою жизнь, это ораторские искусство. самый короткий путь к знаменитости. Вот, видите? И третья книга Дейла Карнеги, как перестать беспокоиться. И начать жить. Просто вот если вы сегодня купите вот эту книгу, можете себе зафиксировать в Телеграме, в Инстаграме, там куда-нибудь. Я купил книгу на деньги, которые мне дали родители там на учебу или на покушать. Если вот эта книга меня не изменит или я не изменю свое мнение, я приеду в Хасанаке, даже пост-челлендж поставьте, он заплатит мне за эту книгу. После того, как вы почитаете, вы приведете и скажете, Хасан вот интернешн, эта книга не поменяла мою жизнь, скажите, я лично вам деньги эту э, в личку отправлю там на ваш, через пейми. Я реально вам гарантирую, что ваша жизнь изменится. Это только первый автор и три книги его. Книги стоят примерно столько же, сколько вы платите за там, обед или за лаваш или за какой-то. А или цунда, вот даже вам например, газетный вариант. Я меня если вы хотите не платить деньги, бесплатно в Ютубе есть эти книги. Я просто люблю аудиокниги читать, но Дейл Карнеги, ну что кто он прочитает. Второй автор, который поменял мою жизнь, это Наполеон Хилл, «Законы успеха», 16 законов успеха. И вторая книга Наполеона Хилла, «Думай и богатый». Смотри, там написано не «Работай и богатый», а «Думай и богатый». Есть такая профессия «Думать» называется. Поэтому я вам реально рекомендую прочитать книги Наполеона Хилла. Это реально те книги, которые поменяли мою жизнь. Я реально вам гарантирую. Если Сляна Хайот или я что могу сгартироваться, Facebook, Telegram, Instagram, Хасана Каридиска, да, Биос, Третий автор, который я вам рекомендую, Брайан Трейси. У него больше, чем 50 книг. Любая книга Брайан Трейси поменяет вашу книгу в хорошую, э, жизнь в хорошую сторону. Просто или аудиокниги, бесплатно в Ютубе есть они. Аудиокниги Дейла Карнига, аудиокниги Наполеона Хилла, аудиокниги Брайана Трейса. А кроме этих троих, у меня еще сотни других авторов. Просто первые три автора я вам назвал, и более чем десяти книг, которые вам стоит прочитать или стоит прослушать, когда вы едете в пробках. У нас с вами есть хороший лимон, из которого можно сделать лимонад это пробки. Час пробы, который мы с хлебки там, сможет час послушать хорошую аудиокнигу, когда вы едете из дома на работу, на учебу, и из работы до дома. Даже тогда, когда вам не спится, аудиокнига это самая лучшая вещь. Но клока в течение часа или вы первым уснете, или он первым. Вам э, закончится там час-час, или там по полчаса можете слушать. Реально, вот эти авторы, они, кроме сотни других, которые я скажу, это первые три автора, которые реально поменяют вашу жизнь в хорошую сторону. Если готов, я с каждым из вас паспорт. Если это себя не оправдает, вы просто скажите, вот я сегодня пришел в ЦУМ, купил за 36 тысяч вот эту книгу. Что паржет посмотрим, если это меня не поменяет, я свои деньги отработаю у Хасанаке лично, Вы знаете, что все равно вы не проиграете. Но если вы выиграете, скажете Хасанаке, спасибо, что вы мне подсказали. И точно так же у сотни людей, которых вы восхищаетесь, есть свои три лучших автора, которые...

chunki baxt olib keladi pul ishoninglar pulingiz bo'lsa ota onangizga bitta umraga podarka qiling haqiqiy baxtni ko'rasiz pulingiz bo'lmasa otangiz onangiz betob bo'lganda dori olib berolmang baxtsizlikni ko'rasiz o'shaning uchun gapiradigani ham gapirtiradigani ham bugun pul bo'ldi maktabda sinus kosinus o'rgatdik tangiz katangiz o'rgatdik pariji poytaxti fransiyani poytaxti boshqani poytaxti geografiya geometriyayu algebra tragonametriyani o'rgatdiku pulni topish pulni boshqarish ilmini o'rgatmadikda pulni bo'lmagandan keyin uyga baxtsizlik olib kelyapti bitta pampers olib kela olmasang nima qilersan erkakman deb debeydi o'shunig uchun pulni topish kerak pulni to'g'ri boshqarish kerak <coughs> pulni to'g'ri ko'paytirish kerak pul topish uchun to'g'ri qiymat berish kerak yaxshi insonlarga xizmat qilish kerak qiymat bera olsangiz pulingiz ko'p bo'lsa ishoning пешком yurgandan ko'ra yaxshi elektromobilda yursangiz baxtli bo'lasiz ota onangiz baxtli bo'ladi sizni yutug'ingizni ko'rganda tushundingizmi man ishonaman u bir xil aytadi pul baxt olib kelmaydi bir million dollar insonni baxtli qilmaydi yetmish million dollarim bor edi ham yetmish bir million dollarim bor edi ham bir xil ощущения deydi lekin noldan birga chiqish muhimda birdan o'nga chiqish osonroq on hozirgi kunda siz bilan biza yetmish million dollarga yetganimiz yo'qda bugun pul topayli puli borlar bilan puli yo'qlar oddiy puliz bo'lganda o'rtog'ingiz qiynalganda oddiy narsasiga yordam bersangiz ham obedga chaqirsangiz ham mundoq xijolat qilib yoki ke desa bitta kofe olib berib bita gamburger olib bersangiz ham shunaqa kayf qiladi o'ziz mazza qilasiz pulingiz bo'lsa bitta ikkita dona narsa bo'lsa ham arzimagan kompliment olib bersangiz yaxshi ko'rgan qizingizga shunaqa yoqadi shunaqa undan baxtlisi bo'lmaydi такчто pulni gazini bosing ko'paytiravering bugun ertalab uyg'onganingizda birinchi fikringiz amerikadan kelgundim bomdodda o'qidim yurishim kerak edi bormadim uyqu bosdi chunki ali paradoymshiv halii vaqti o'zgargank toshkent это город для yo' toshkent juda katta salohiyatlar shahri imkoniyatlar shahri instagram bu yaxshi imkoniyat hozirgi kunda trenddagi eng zo'r media imkoniyat media platforma dlya того чтобы создать свой бренд развить свой бренд укрепит позицию на рынке va oxirgisi bugun yakshanba yakshanba kechqurun nima qilish kerak kechqurun dam olish kerak vaqtim bo'lsa balkim семейный uжеn qilish kerak kaas kino ko'rish kerak shu dam olish kerak hammanlarga rahmat kattakon sog' bo'ling